Ha, Barno, sen bilib qolibsanmi? Opa, uyaltiravermang. Ey, uyalishni ham bilasizmi? Agar bu homilador bo'lsa, химчистка da ishlamasin, ximikatlar bor. Bolaga zarar bo'ladi. Voy, pochcha, men ishlamasam yorilib ketaman. Keyin puldan ham qiynalamiz. Seni ering, seni pulingga qarab qo'ygan joyi yo'q. Agarchi zerikadigan bo'lsang, eringni yoniga do'konga o't. Voy aka, zo'r ekansiz-u. Ha? Ikkita ishchimni ham olib qo'yasizmi? Men nima qilaman? A unda almashamiz. Ha, menga Orifni berasiz, men sizga Barnoni beraman. Yo'q, meni xotinim lekin do'konda ishlamaydi. U yerda erkaklar ko'p bo'lsa, qizg'anaman. Oy, Seni ikki qat xotining kimga kerak? Kim qaraydi bunga? Avoy, buni chiroyliligini qarang aka, qarasa odam ko'zi olmaydi. Seni ko'zing bilan hamma ham qaramaydi. Voy, ey, Barno.